Singlisining o'limida o'zini aybdor deb his qilgan qiz o'zini o'ldirmoqchi bo'lganida uni kelishgan yigit qutqarib qoladi va u bilan xohlagan ishini qiladi. Agar film sizlarda qiziqish uyg'otgan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Assalomu alaykum, mikrofon qarshisida Zahir Masharipov. Bugun biz sizlar bilan 2020-yilning drama janridagi ajoyib filmini ko'rib chiqamiz. Filmni to'liq Telegram kanalimizdan topasiz. Manzil video ostiga joylangan. Demak, Finch va Violet Indiana shtatidagi kichik shaharchada yashovchi studentlar. Violetning singlisi avtohalokatda vafot etgan va bu ishda u o'zini aybdor deb biladi. Finch esa ko'pchilik talabalarga yoqmaydigan injiqroq yigit edi. Bir kuni Finch tashqarida yugurib ketayotganida Violetga duch keladi. Violet singlisining o'limida o'zini aybdor deb his qilgani bois o'zini o'zi o'ldirmoqchi edi. Xullas, qizni o'limdan bu yigit qutqarib qoladi. Shu bilan birgalikda uni yoqtirib ham qoladi. Bundan keyin Finch do'stlari, tanishlaridan Violet haqida surishtira boshlaydi va shunday qilib uning singlisi avtohalokat tufayli vafot etganini biladi. Finch Indianani kashf qilish uchun va maktab loyihasi uchun ham Violet bilan ishlashni reja qilib chiqadi. Sal keyinroq esa Finch Violetni Facebookdan topadi va uning singlisi haqidagi ma'lumotlarni yig'a boshlaydi. Violetning eski asarlarini o'qiydi, u bilan onlayn suhbat ham qiladi. Qiz bilan ko'rishish uchun uni uchrashuvga taklif qiladi va ular loyiha joylarini aylanishadi. Ertasi kuni Finch Violetga uning mashinasida aylanishga borishlarini taklif qiladi. Ammo Violet singlisi bilan bo'lgan voqea tufayli mashinaga o'tirmaydi. Keyin ular ikkalasi ham velikda Indiana cho'qqisiga borishadi. Biroq Violet velikda yetib bo'lmaydigan darajadagi uzoqlikdagi joyga borish uchun mashinaga o'tirishga majbur bo'ladi. Mashinada Finch Violetni singlisi haqida gapirtirishga muvaffaq bo'ladi. Bu juda ham yaxshi natija edi, chunki bungacha hech kim bu ishni qila olmagan. Do'stlar, keling shu joyida videoni to'xtatib tursak-da, videoga like bosib kanalga obuna bo'lsak. Faqat shu yo'l bilan qilgan mehnatimizga minnatdorchilik qilishingiz mumkin. Bor yo'g'i 10 soniyacha vaqtingiz ketadi xolos. Like'lar soni qanchalik ko'p bo'lsa, videolar chiqish ham shunchalik ko'p bo'ladi. Oldindan rahmat barchaga. Violet asta-sekin tuzala boshlaydi. Ular ko'plab aylangani chiqishadi. Bir-birlaridan bo'salar olishadi va o'zlari bilmagan holda qattiq sevishib qolishadi. Biroq Finchning xatti-harakatlari yanada tartibsiz bo'lib ketadi. Ba'zi paytlari u dom-daraksiz yo'q bo'lib ketar edi. Bir kuni u Violet bilan moviy tuynukda suzayotganida suv ostiga g'oyib bo'ladi va qaytib chiqqanini ko'rgan Violet u bilan urushadi. Nega unday qilasan deb. Violet Finchni o'zi haqida ko'proq ma'lumot berishga majbur qiladi. Agar aytmasa, ketaman deb tahdid qiladi. Shunda Finch bolaligida otasi tomonidan jismoniy zo'ravonlikka uchraganini, onasi uning hayotida yo'qligini aytib beradi. Bir kuni Finch va Violet yo'q bo'lib ketishadi va tunni juda romantik tarzda o'tkazishadi. Va ertasi kuni Violetning oila a'zolari ularning bu qilgan ishini umuman ma'qullashmaydi. Sal keyinroq shu kunning o'zida Finch Violetning sobiq yigitiga bo'lgan g'azabini tiya olmay uni urib tashlaydi. Chunki u qiz haqida juda yomon gaplar aytgan edi. Shunda ularni Violet ajratadi. Finch esa g'azab bilan u yerdan chiqib ketadi. Ma'lum bo'lishicha, Finch psixolog oldiga kelgan va ular qator o'tirishib, o'zlarini ichida ularni qiynayotgan gaplarini aytishadi. Bu yerga Violetning dugonasi ham kelib qo'shiladi. Ular biroz dardlashishadi. Keyin esa Violet Finchni qidirib uning uyiga boradi, ammo uning o'rniga opasini ko'radi va u bilan Finch haqida gaplashib oladi. Finch opasi ishlayotgan barga boradi va opasi Finchga otasi haqida gapiradi. Opasida u haqida qayg'urishga yetarlicha sabablar bor edi. Keyin u yerdan chiqib uyiga qaytgan Finchni Violet kutib o'tirgan edi. Uyga Finch kelishi bilan qiz undan ochiqchasiga gaplashib olaylik deb so'raydi. Ular gaplashishadi. Ammo Violet u bilan gaplashib hech narsaga erisha olmaydi. So'ngra qizga Finch baqira boshlaydi, ket deb haydab soladi. Shundan keyin Finch va Violet bir qancha vaqt uchrashmay qo'yishadi. Biroz vaqt o'tgach, Violet otasiga Finch bilan qanday tanishganini aytib beradi. Shunda qizning otasi yigitni topib u bilan gaplashib olish kerakligini aytadi. Violet uyidan chiqib kichik daryo bo'yiga Finchni izlab boradi va u yerdan Finchning telefoni va kiyimlarini topadi. Violet amin bo'ladiki, Finch daryoga cho'kib ketganiga va qattiq baqirib yig'layveradi. Singlisidan ayrilgani yetmagandek, endilikda o'z sevgilisidan ham ayriladi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, film haqidagi va video haqidagi fikrlaringizni kommentariyada kutaman. Yana qanday filmlarni ko'rishni xohlardingiz?
Video sizlarga yoqqan bo'lsa, unda like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.